Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari. Bugun yine bize Urgaz Xorazm gilamlar do'konining sklad qismidamiz. Bera hozir Asiya Karpet zavodundan Zegna kolleksiyasini har xil ko'rinishdagi gilamlar, daroshkalar, oqi, go'ki, qizili har xil chiroyli gilamlar yetikkan. Sizlarga bir qator obzor etamiz, keyin skladdan bir qator ko'rsatamiz. Yine aytib o'tgan yukimiz bir fura toza gilamlarimizga Zegna kolleksiyasidan her xil ranglarda bor, har xil razmerda bor. Bemalol kelasizlar, topib ketaverasizlar xohlagan razmerda. Hozir tushirish jarayonlari bo'lib turibdi. Bir qator shu skladda chiroylatib taxlab turibdilar. Yuringlar endi bir qator sklad qismini ko'ramiz. Bu yerga ko'rib turganlaringizdek lenta o'rnatilgan. Shu gilamlarni ikkinchi etaj olib chiqishda hamma yengillik bo'lishi uchun aytilgan. Ham gilamlar unuqmasdan chiqadi. Sizlarning qo'llaringizga amasaga yetib borish uchun ko'proq ishlatilgan bu yerda. Yine lentada ikkinchi etajga gilamlarimizni olib chiqib taxlash jarayoni bo'lib turibdi. Gilamlarimiz toza joylari, razmer hammasini kolleksiyasini bir-biriga to'g'ri keltirilgan holda taxlanadi. Ko'rib turganlaringizdek. O'rtoqlar, bu skladimizning ikkinchi etaji bo'ladi. Chiroylatib taxlangan hammalar. Bu yerda Urgaz zavodi hamda Asiya Karpet zavodlarini har xil kolleksiyadagi gilamlarini va daroshkalarini topsozlab oladi. Gilamlar razmerlari 2 ga 3likdan 5 ga 8 ga bo'ladi. Narxlarga keladigan bo'lsak 50 mingdan 300 mingga deyim bo'lgan kvadrati, 50 mingdan 300 mingga deyim bo'lgan gilamlar bor. Undan tashqari do'konimizning o'zini borsangizlar, kvadrat 600 ming so'mga deyim bo'lgan qalin qimmat gilamlardan ham bor. Bizning do'konda gilamlarni donag'am ve optim narxlardan, Xorazmdagi eng arzon narxlardan topsozlab bo'ladi. Nasib etsa, gilam biznesi bilan shug'ullanib yurganlar, endi boshlashak bo'lib yurganlar bo'lsa, bemalol kelsangizlar birga ishlashaveramiz. Chiroyli narxlarda aytib beramiz, xudo xolasa. Do'stlar, sizlarning e'tiborlaringizga Urgaz Asiya Karpet gilamlar bazasidan qisqacha videorolik taqdim etdik. Do'konlarimizga kelaverasizlar, hammangizni kutib qolamiz va adresni tushuntirib o'tadigan bo'lsak, Urganch shahri bo'ylab 2 joyda filiallarimiz bor. Birinchi filialimiz Ko'na tunnel yonida, Maqsadbek studiyasining yon tomonida bo'ladi. İkinci filialimiz ise Afxodnoy yo'lda Bag'eram to'yxonaning yonginasida bo'ladi. Hammangizni do'konlarimizda kutib qolamiz, kelaverasizlar.